Chaqirchi, chaqirchi. Qo'chib. Rajabov Obid akam hisobidan 100 ming so'm to'yini. Haydang Muxlis polvon. Haydang polvon. Eh, halol polvon, omadingizni bersin. Молодец. Kobra. Farruh polvon Abdurazoq gazchini oti bilan tashladi. Solimini beringlar polvon. Bostir polvon, bostir. Abdurazoq akani brasletlar hamma oti bilan tashladi Farruh polvon. Muxlis polvon keling. Muxlis polvon tashlagan ot kimniki? Beshtaymandan Ravshan boylar Karol laqabli oti bilan Muxlis polvon tashladi. Muxlis polvon ham oz pul qo'yaman deyapti.